Kundalik turmushimizda doimiy foydalanadigan oliy ne'matlarimizdan biri bu ichimlik suvidir. Avvaldan ushbu manbani tejash, oqilona munosabatda bo'lish kabi tushunchalar xalqimizning ongiga singdirilgan. Shu asnoda undan foydalanish tartiblari ham. Navoiy viloyati Xatirchi tumanining Langar mahallasida yashovchi bir necha fuqarolar ichimlik suvidan foydalanishni o'zlashtirdi-yu, ammo me'yor va qonuniy talablarni unutib qo'yishdi. Davlat turbasiga suv ulangan. Mana shuncha suv kammi sizlarga ma'lum. Aka, hammasi kammi? Mana shu yerdan oling deyapman men. Jirdan asosiz qo'ying tepaga olib chiqib keting. Ushbu xonadon egalari tabiiy ne'matdan noqonuniy tartibda ulangan holda foydalangan. Natijada esa Navoiy suv ta'minoti korxonasining mas'ul vakillari tomonidan olib borilgan o'rganishlar davomida qoidabuzarlikka barham berildi. Shu kuni o'rganishlar davomida mazkur hududda 5 nafar aholi iste'molchilari va bitta yuridik tashkilot tomonidan ichimlik suviga o'zboshimchalik bilan noqonuniy ulanganligi aniqlandi va tegishli tartibda dalolatnomalar tuzildi. Ushbu harakatlar oqibatida korxonaga yetkazilgan zarar miqdori taxminan 170 millionni tashkil qiladi. Xatirchi tumanining olis hududlaridan biri Langar hududida turibmiz. Bu yerda aholining e'tirozlari bo'lgan, yoz faslida suv yetishmaganligi to'g'risida ko'p murojaatlari bor edi. Shuni o'rganish jarayonida red jarayoni bugun rejali jarayoni bo'layotgan edi. Shuni o'rganishda bizada asosiy suv tarmog'i magistral liniyamizga bir nechta xonadon bilan bir nechta yuridik tashkilotlar ulanganligi ma'lum bo'ldi. Bu ularni tarmoqdan biz uzdik va o'rganish bayonnomalarini tuzdik. Bu o'rganish bayonnomalarini biz yuqori turuvchi organlarga taqdim qilamiz. Qonunchiligimizga kiritilgan o'zgarishlarga ko'ra energiya resurslari, jumladan ichimlik va oqova suv tarmoqlariga foyda olish maqsadida noqonuniy ulanish jinoyat deb qaralmoqda. Xatirchi misolidagi bu kabi nazorat tadbirlari viloyatning barcha hududlarida faol tarzda boshlandi va davom etmoqda. Shohsanam Nemajonova, Sevdiyor Sattorov, hudud yangiliklari informatsion dasturi uchun Navoiydan tayyorlandi.